Vay, top 3 olganiga xursand. A few moments later. Va Ali aynan sektor jamoasi ortidan. Ali qochib qola oldi. Tez qochadi ekan Ali. Qochyapti pastga. Unga o'qlar uzilyapti ortdan. Meni mani zo'rlayapti. Zo'rlayapti. Uni ta'qib qilishyapti. Hozir Ali mana bunday ko'rinishda qochib ketmasa, Eronliging bilan qo'shib og'zingga ber. Watch out! Yo'q, uchib ketdi, uchib ketdi u pastga. Yo'q, bo'ldi, ketisharkan, mayli. Ali qochib qola oldi. Tez qochadi ekan Ali. Va xudo bir asradi lekin, e.